azizbek turg'unboyevga eron klublari jiddiy qiziqish bildiryapti eron klublari o'zbekiston terma jamoasi va paxtakor klubining o'ng qanot vingeri aziz turg'unboyevga jiddiy qiziqish bildiryapti Qatardagi osiyo kubogida yorqin o'yin namoyish etgan futbolchini qo'lga kiritishda tehronning istiqlol klubi asosiy davogar sifatida qaralyapti biroz avval istiqlol jaloliddin masharipov transferini ham e'lon qilgandi eronning istiqlol klubi o'ng qanot vinger pozitsiyasiga faqat o'zbekistonlik futbolchilar variantini ko'rib chiqayotgan ko'rinadi dastlab azizbek turg'unboyevga qiziqish bildirayotgani aytilgan tehronliklar erkin agent maqomidagi oston urunovga 1,5 yillik shartnoma taklif qilishgan sesko klubi rahbariyati o'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi abbosbek fayzullayevga 10 kunlik ta'til berishga qaror qildi o'zbekiston terma jamoasi osiyo kubogi chorak final bosqichida qatarga yutqazib musobaqani tark etdi 20 yoshli fayzullayev esa barcha 5 ta o'yinda maydonga tushib 2 ta gol urdi biz abbos bilan doimo aloqada turdik va unga muxlislik qildik o'zbekiston musobaqani alamli tarzda tark etdi ammo turnir yaxshi o'tdi agar fayzullayevni darhol chaqirganimizda ham u bir nechta parvozlar orqali hozirgi yig'in so'ngida yetib kelardi va unda dam olish uchun imkoniyat bo'lmasdi shuning uchun murabbiylar shtabi unga bir necha kunlik ta'til beradi va individual rejimni taqdim etadi u 14 fevral kuni boshlanadigan 3 yig'inda jamoaning safiga kelib qo'shiladi deydi seska matbuot xizmati videoroligimiz hamkori birixpet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi eng katta koeffitsiyentlar tezkor to'lovlar va eksklyuziv bonuslar bizning promokodimiz orqali ro'yxatdan o'tgan obunachilarimiz uchun uch yuz dollargacha bo'lgan bonuslar bularning barchasini qo'lga kiritish uchun komentariyadagi ssiлкa orqali ro'yxatdan o'ting promokod fut 65